Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Sizlar bilan Abdurahmon. Kanalimga xush kelibsizlar. Kanalimda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bu opa haqiqatda aytdi-da, aeroportda bo'layotgan narsalarni yaqqol aytibdi. Muomalasi aeroportda odamlarni, ayrim odamlarni muomalasini hammasini olib chiqibdi. Ko'ringlar, baho beringlar, layk bosinglar, obuna bo'linglar. Toshkent xalqaro aeroportida turibman. Kutib olish zalidagi tekshiruvchilardan, aynan bagaj tekshiruvchilarining ba'zi birlarini muomalasidan umuman rozi emasman. Xizmati u tekshirsin, mayli, hech narsa demayman, lekin qo'limda bola bilan turibman. Manga mana bunaqa, mana bunaqa qilib muomala qilyapti-da. Kim u? Kim? Nimaga xalqqa bunaqa muomala qiladi? Nimaga qaysidir davlatda kirib kelishimiz bilan mana bitimizga kelish kerak bizni? Videoni aeroport oldida davom ettira olmadim. Sababi qaltirab hozir zo'rg'a xonamga, гостиница mga yetib kelib oldim. Bola bilan turibman. Hammasini bir boshdan tushuntirib berishni xohlayman. Iltimos qilamanki, e'tibor berilishini xohlayman bu narsaga. Asosan man Koreyadan kelsam, sovg'a salomga Koreyadan kosmetika olib kelinadi uydagilarimga, yaqinlarimga. Man ikkita bagaj bilan keldim. Biznes klassda 32 kilolikdan ikkita bagajga ruxsat bor edi. Bitta bagajim 32 kilo, bitta bagajim 25 kilo. Hech qanaqa qizil lenta bilan chiqqani yo'q, lekin mani aybim, manimcha, bu mani shaxsiy fikrim, borib o'sha tekshiruvchilardan man ИМЕЙКА ni qayerda qildiriladi deb so'ragandim. И сразу manga "Bagajingizni olib bu yoqqa o'ting" dan muomalasi mana shunaqadan boshlandi. Именно bitta inson, man hammani gapirmayapman, ismini bilmayman, o'zini tanimayman, bitta inson shunaqa xunuk muomala qildi. Qo'limda bola bilanman, manga shunisi ko'proq alam qildi. Mani bolamni salkam bir haftadan beri mazasi yo'q edi o'zi. Koreyada ham isitma chiqib tushib, chiqib tushib, qiynalib kelgandimda yo'ldan. Bagajimni olib keldim, u ham mayli. Lentaga qo'yishdan oldin "Tekshirasizlarmi?" desam, "Ha, tekshiramiz", dedi. Man bola bilan lentaga qo'yib bera olmayman desam, "Ha, endi biz yordam beramizda". Nimaga bunaqa muomala? Mayli, bagajimni tekshirdi, ichida kosmetika bor, man o'zim aytib turibman. Ichida kiyim kechak, o'zimni shaxsiy narsalarim va sovg'a salomlar, ya'ni kosmetika bor deb o'zim aytib turibman. Kosmetikani bir sotish uchun yo boshqa narsaga olib kelganim yo'q. Sotgan taqdirimda ham man обычный o'sha Koreyadan turib jo'natishim mumkin. Manga zarur emas bola bilan kosmetika olib kelib sotish. Manga shtrafi bor, mumkin emas dedilar. "Olib qoling", dedim. Man hech qanaqa to'lov qilmayman, olib qoling dedim. И eng ustida kofe bor, bitta pachkali pachkali kofe. O'shani bitta korobkadagini ochib, o'zimga olib kelganman ichish uchun Koreyadan. So'raganlarida bitta korobkani ochib sovordim desam, "Bu bitta korobka emas, manga ishimni o'rgatmang. Fuqaroga chiroyli muomala qilmaydi". Man sizga yolg'on gapirmayapman. Xohlasangiz, hozir internetdan o'sha korobkasini topamiz, штук i qancha bo'lishini topamiz и sanab hisob kitob qilamiz desam, hisob kitob qilsak, xullas, manga типа man qarzdor bo'lib chiqadigandek gapiryaptilar. Aynan bunaqa demadilar, lekin shunaqa muomala qilyaptilar. Hech narsani olib qolmadilar, hech narsaga shtraf yozib bermadilar, lekin qo'limda bola bilan turibman, manga kelib aytyaptilar, asabim buzyapsiz aka mani desam, "Mani vazifam shu. Sizni asabingizni buzsam, psixologiyaga o'qiganmiz biz", deydi. "Sizni asabingizni buzsam, asabingiz buzilganda hamma haqiqatlarni aytasiz", deydi. Man nima, O'zbekistonga taqiqlangan shunchalik muhim bir narsa olib keldimmi? Bir narsani qonunni buzib turib, "Yo'q, man qilmadim" deb yolg'on gapiryapmanmi? Mani asabimni buzib turib haqiqatni bilmoqchi bo'ladi. Muomalasiga ahamiyat beringlar, iltimos. Hech kimni haqqi yo'q yo'ldan bola bilan qiynab kelgan onani bunaqa qiynashga.